Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Sizlar bilan Ustage kanali. Ulefon kompaniyasi Power Armor 14 Pro smartfonini taqdim etdi. Bugungi videoyimiz ushbu smartfonning texnik xususiyatlari va narxlari haqida bo'ladi. Videoni boshlashdan oldin har doimgidek video yoqsa like, yoqmasa dislike bosishingizni, agar kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, albatta obuna bo'lishingizni so'rab qolamiz. Tayyormisiz? Qani bo'lmasam, boshladik. Ulefant Power Armor 14 o'tgan yilning eng kuchli mustahkam smartfonlardan biri bo'lgan edi. Bu yil esa kompaniya shu smartfonning Pro versiyasini chiqarganini e'lon qildi. Power Armor 14 Pro avvalgisidan ko'proq operativ va doimiy xotira, smartfonda o'yin o'ynash tajribasini yanada oshiradigan yangi MediaTek Helio G85 gaming protsessor va eng so'nggi versiyadagi Android 12 operatsion tizimida ishlay olishi bilan farq qiladi. Ushbu smartfonning o'lmas deb ham atash mumkin. Chunki u 10000 mAh batareya quvvatiga ega va bu smartfonning eng afzal tomonlaridan biridir. Bunday sig'imdagi batareya bilan smartfonni haftalab quvvatlamay yurish mumkin. Qizig'i shundaki, kerakli OTG ulagich bilan smartfon yordamida boshqa qurilmalarni ham quvvatlash mumkin. Demak, endi sizga power bank ham kerak bo'lmaydi. Chunki smartfonning o'zi power bank vazifasini bajarib bera oladi. Mabodo smartfon quvvati tugab qoladigan bo'lsa, uni 15 watt simsiz yoki 18 watt USB Type-C porti orqali zaryadlash mumkin. Power Armor 14 Pro har qanday ekstremal muhitga bardosh bera oladi. Chunki u IP68 va IP69 ka standartlari bilan suv va changga, MIL/STD 810G sertifikati bilan esa yuqori harorat va 1.5 metr balandlikdan tushishga chidamli deb topilgan. Shunday ekan, smartfon bilan bemalol tog'larga, sohil bo'ylariga sayohat, suzishga chiqish yoki armiyada xizmat safarlarini o'tash mumkin. Shuningdek, smartfon 6.52 duymli IPS LCD ekrani tirnalishga chidamli, Corning Gorilla Glass bilan tanasi esa metal kramka rezina burchak va yuqori sifatli qattiq plastik korpus bilan himoyalangan. Orqasiga Sony'ning 20 megapikselli L kamerasi, narsalarni o'ta yaqindan suratga olish uchun 2 megapikselli makro kamera, chuqurlik sensori mavjud. Old kamerasi esa 16 megapiksel bo'lib, bu kameralar bilan hatto suv ostida ham suratga olishingiz mumkin. O'ng yon tomonda barmoq izi aniqlovchi sensor, chap tomonda esa odatiy tugmasi ham bor. Smartfon quloqchinlarsiz, radiolarni eshitish, NFC yordamida to'lov qilish, yuz yordamida qulfdan ochish funksiyalarini ham qo'llab-quvvatlaydi va unga 2 SIM karta va 1 qo'shimcha microSD karta chipi solish mumkin. Mana shunday ajoyib xususiyatlarga ega Power Armor 14 Pro smartfonni siz atiga $259 o'zining rasmiy veb-saytidan sotib olishingiz mumkin. Muhimi, quti ichidan quvvatlagich adaptiri ham bor. Shu bilan bugungi videoyimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Video yoqsa like, yoqmasa dislike bosing. Qandaydir savol, taklif yoki fikringiz bo'lsa, izohda yozib qoldiring. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.